Her qandaq bir fənni düşünüşünün əsası ən dəstəbdə şu fənnin nəmələrini tədqiq qıldığını bilib elişdən ibarət. Bu xalqara münasibətlər ilmiga şundaq. Əmdi xalqara münasibətlər ilminin tədqiqat obyekti modern ulus dövlətlərinin arasındakı münasibətini tədqiq qıldı. Təxminən kiçiklətkən vaxtımızda dövlətlər bilan dövlət halqıgan organ yoki təşkilatların arasındakı münasibətni, yəni məlum cəhətdən dövlət bilan xalqның o'rtasidagi münasibətni. Mana bularning hammasi xalqaro münasibət ilmining umumiy tədqiqat dairəsini təşkil qildi. Endi bu xalqaro münasibət ilmida məngülük bir qancha tema bor. U bo'lsa-mu urush va tinchlik yoki uni boshqa shaklda ifodalasak, to'qinish yoki hamkorlik. Mayli har qanday bir xalqaro münasibət nazariyasi masalani qaysi nuqtadan tushuntirishini qat'iy nazar eng oxirida, ya'ni mushu ikki ana nuqtaga markazlashadi. Ya'ni qanday qilganda tinchlik barpo bo'ldi, qanday qilganda urushni saqlana olamiz. Yoki davlatlar orasidagi to'qinishning mexanizmi qanday qildi? Yoki tinchlik barpo qilishning mexanizmi qanday qildi? Mana shular bu xalqaro münasibət ilmining eng ana temalaridan iborat. Biz bu qisqacha leksiyamizda xalqaro münasibət ilmidagi asosiy nazariyalarni hammani tushuntirib olmaymiz va so'zlab olmaymiz. Ammo eng hukmron ikki qarash bor. Realizm va liberalizmdan iborat. Gerçi realizmi o'z ichidan nurg'un turlarga bo'linsa-mu, o'xshashli liberalizmi o'z ichidan nurg'un turlarga bo'linsa-mu, ammo ularning ichidagi o'rtaq nuqtalarni bir qancha modda sifatida qisqacha so'zlab o'taman. Xalqaro münasibətlər ilmi əlbəttə intayin yaş bir fən. O 20-ci əsrin başlarında, yəni 1-ci Dünya Vuruşudan keyin rəsmi şəkillənişə və oturuq qoyuluşa başlagan. Gerçi bu yaş bir fən olsa-mu, başqa nurg'un ictimai fənlərə oxşaş, hamısının tarixdə çoxur əsasları var. Məsələn, realizmni düşündürən vaxtımızda biz ta ki 2000 il burunqi məşhur Grek tarixçisi Takidides'nin Peloponneziya uruşu haqqındakı kitabından başlayımız. Şununla oxşaş liberalizmni dəstəbki bu fən qəribdə şəkillənganlik üçün Hristiyan dininin dünya haqqındakı düşüncələrindən başlayımız. Biz avval realizmdan başlayırıq. Realizm əlbəttə öz içində bayandığım oxşaş neorealizm, qurulmavi realizm qatarlıq nurg'un tarmoq turlarga bo'linadi. Ularning o'z ichida nurg'un muhim nuqtalarda farqlari bor. Ammo barliq iqlimlarga yoki barliq tarmoqlarga o'rtaq bo'lgan bir qancha nuqta bor. Onun birincisi, ularning qarashida xalqaro munosabatdagi birinchi darajadagi bosh rolchi yoki aktor ulus davlatdan iborat. Undan boshqa, masalan, xalqaro cho'ng tashkilotlar, masalan, Birleşken Devletler Teşkilatı yoki Dünya Səhiyyə Təşkilatı degan o'xshash tashkilotlar xalqaro munosabatlardagi birinchi numurliq aktor emas. Birinchi numurliq aktor yoki bosh rolchi davlatdan iborat. İkinci muhim nokta ularning inson tabiati haqidagi tushunchasidan iborat. Bo'libmi klassik realizmda ular inson tabiatini rezillikka moyil yoki rezillik tarafi yaxshilik tarafidan ustun deb qaraydi. Unda bo'lgan ekan, bu insondan tarkib topgan bu davlatmi sharkat ilib bo'lgan vaqtda cho'qim boshqalar bilan bo'lgan munosabatda gumonni asos qildi. Ya'ni birisi-biriga ishonmaslik. Bu yerdagi inson tabiati yomon deb qaralganlik uchun tabiiylar vaqti insonlar bilan insonlar birisi-birini yo'qotish uchun harakat qildi. İnsanlar bilan insonlarning orasidagi munosabat ishonmaslik ustiga qurilgan munosabat, dushmanlik ustiga qurilgan munosabat deb qaraydi. Unda bo'lg'achqa ularning nazarida butun isiyadi kuchga erishishdan iborat. Ya'ni kuchga erishgan vaqtda, ustunlikka erishgan vaqtda anandakin o'zining mavjudligini saqlab qola oladi. Shu sababdan ularning qarashida xalqaro munosabatmi yoki xalqaro tartibmi davlatlarning birisi-birisi bilan hamkorlashishi asosida emas, dal aksicha davlatlarning o'zaro raqobati, o'zaro dushmanlashishi asosida ilib beradi. Shunlashqa davlatlarning markaziy siyosiy faoliyati kuchga erishish va kuchni qanday ishlatishdan iborat. Endi 3-nuqta realizmchilarning nazarida xalqaro dunyo bir anarxiyalik holatda. Anarxiyalik deganimiz Uyg'urchaga ayni vaqtda hukumatsizlik deb tarjima qilingan. Bunun ma'nosi butun dunyoda xalqaro sistemaning ichida davlatlar, ya'ni ulus davlatlari hammasi mustaqil birlik, birisi-birisiga beqinmaydi. Xalqaro sistemaning ichida butun davlatlarning to'qinishini hal qilib qo'yadigan bir bosh nupuz markazi yo'q. Ya'ni bir bosh qozi davlat yo'q. Ya'ni anarxiyalik holatda deganimiz shu. Ammo xalqaro tartibni bu davlatlarning hammasi emas, balki xalqaro sistema ichidagi eng kuchli davlatlarning o'zaro munosabati belgilaydi. Qolgan ojiz davlatlar bu tartibda o'ziga tegishli o'rindan yer oladi. 4-chi muhim nuqta bu davlatlar orasidagi munosabat mangulik to'qinish va mangulik urush xarakteriga ega. Ya'ni bir davlatning kuchayishi tabiiy yo'sinda uning bir qo'shni davlatida ansizlik paydo qildi. U ansizlik onun özünü küçeytişini meydana keltirdi. Çünkü o onun özüge tecavüz qilishdan, özünü besib olishdan qo'rqqachqa, o özünü küçeytişini zarur deb qaraydi. Shuning bilan davlatlar orasidagi munosabatda
har doim kuchga intiladigan, kuchni qo'lga keltirishni siyosiy harakatning birinchi maqsadi deb qaraydigan bir xil faoliyat maydonga keldi. Shuningdek, ularning qarashida davlatlar orasida tuzilgan har qaysi shartnomalar, tinchlik uchun imzolangan kelishimlarning hammasi vaqtliq bo'ldi va u ishonchli bo'lmaydi. Har vaqt buzilib ketish ehtimoli bo'ldi. Bu qarashdan kelib chiqadigan yakun nima desa, xalqaro dunyoda, ya'ni umumyuzlik bir tinchlik o'rnatilmaydi. Bu tinchlik hammasi nisbiy bo'ldi. Endi 5-muhim nuqta davlatlarning bosh maqsadi mavjudligini saqlab qolish. Ya'ni bu shaxsning mavjudligini saqlab qolish emas, balki davlatning mavjudligini saqlab qolish. Unda bo'lgan ekan, davlatlar o'zining mavjudligini saqlab qolish uchun qo'lidan keladigan barliq vositalarni qo'llandi va mavjudligini saqlab qolishni o'zining harakatining haqliqligini oqlaydigan bir vosita qiladi. Shuning bilan davlatlarning butun isyodi kuchga erishish bo'ldi. Kuchga erishganda mavjudligimizni saqlab qola olamiz deb o'ylaydi. Undaqda liberalizm qanday qaraydi? Biz liberalizmning qarashlarini so'zlagandan keyin tabiiyla biz buni realizmning qarashlari bilan selishtirib chiqamiz. Shuning bilan bu ikki iqlimning qarashlarini texmi ro'shan, texmi aniq tushuna olamiz deb o'ylayman. Endi realizmning dal aksicha liberalizmchilar inson tabiatining yaxshilik tarafini, yomonlik tarafini ustun deb o'ylaydi. Shunlashqa ular insoniyat jamiyatida bir tinch dunyo qurish mumkin. O har vaqt urush turmaydi. İnsanlar arasidagi munosabat va davlatlar arasidagi munosabat hamisha to'qinish, hamisha urush ichida bo'lmaydi, balki hamkorlik fursati, tinchlik barpo qilish fursati har doim mavjud deb qaraydi. Ya'ni bular inson tabiatiga umidvorlik bilan qaraydi. İkincisi, bular bir nuqtada realizm bilan o'rtaq. Ya'ni bularga o'xshash xalqaro siyosatda yoki xalqaro tartibda ulus davlatni birinchi numaralı aktyor deb qaraydi. Ammo shuning bilan birga ular realizmning aksicha ulus davlatlardan boshqa xalqaro cho'ng tashkilotlar, hatto davlat halqagan shirkatlar mana mushularni xalqaro sistemaga zo'r ta'sir ko'rsatadigan kuchga ega deb o'ylaydi. Uchinchisi, liberalizmchilar davlat bilan davlat o'rtasidagi munosabatni muhim deb qarash bilan birga, eng muhimi davlat bilan shu davlatning ichida yashayotgan xalqning munosabatini intayin muhim o'rin qo'ydi. To'rtinchisi, yuqorida deganimizdek liberallarmi xalqaro munosabatda davlatning birinchi numaralı aktyor ekanligini e'tirof qilsa-mu, ammo davlatlar o'rtasidagi munosabatni yoki davlatlar o'rtasidagi munosabatga hukmronlik qiladigan asosli ahvolning to'qinish yoki urush emas, balki hamkorlik va o'zaro ittifoqlik deb qaraydi. Shunlashqa ular bu rayonlik yoki yarshar xarakterlik cho'ng hamkorlik tashkilotlarini, organlarini qurishga alayda ahamiyat verdi ve bu organlarning dunyoga tinchlik akilalaydiganligiga ular ishindi. Endi 5-si realizmchilarga nisbatan davlatning mavjudligi birinchi nishon bo'lsa, endi bu liberallarga nisbatan davlatning mavjudligidan burun shaxsning mavjudligi. Shundaqla davlat o'z ichida o'tirib qo'ygan qonuniy sistemining adolatli bo'lish va bo'lmasligi birinchi o'rinda turdi. Ya'ni liberallarning qarashicha shaxsning erkinligi va ijtimoiy adolatning barpo qilinishi andan keyin mangulik tinchlikning asosi deb qaraydi. Ya'ni ularning qarashicha haqiqiy muqimsizlik adolatsiz tuzumdan keldi deb qaraydi. Albatta yuqoriqilar bu ikki iqlimning asosli markaziy ko'z qarashlarining qisqa shaklda ifodalanishini iborat. Bu qarashlarni o'qigandan keyin biz faqat umumyuzlik bir tushunchaga olishimiz mumkin. Ammo texnik cho'nqurlab tushunish uchun munosabatli kitob va materiallarni davomli izlanib o'qishimiz lozim.